Assalomu alaykum. Ajoyib yomg'irli kunda, ajoyib bir ustozning uylarida yana mehmonda bo'ldik. Va har doimgidek kutilmaganda ularning shogirdlari bilan birgalikda. Marhamat, bizni kuzatishda davom eting. Hammalaring, yurtimizdan tinch bo'lsin. Hammamiz sog'-salomat o'ynab kulib, shu ulug' vatanimizda baxtiyor yashayveraylik. Ajoyib bir loyiha boshladik. Ustozga ehtirom degan. Bu loyihamizda maktabda faoliyat yuritgan va bugungi kunda nafaqada o'tirgan ustozlarning uylariga borib kutilmaganda ularni faoliyatlarini yoritish uchun bir necha savollar berib bezovta qilyapmiz. Va navbatdagi mehmonimiz siz bo'lasiz. Shogirdlaringiz taklif qilishdi. Rahmat. Ularni takliflari bilan biz bu yerga tashrif buyurdik. Ajoyib bir oilada o'tirganimdan juda ham xursandman. Ikkovingiz ham o'qituvchi ekansiz, ikkovingiz ham nafaqadasiz bugungi kunda. Va beradigan birinchi doimiy an'anaviy savolimiz bor. Bu o'qituvchilik kasbiga qanday kirib keldingiz? Shu savolga javob bersangiz. Oldin men javob beraymi ya? Ha, siz javob berasiz. Malikaga aytayman. 8-chi marta o'tdi, endi navbat sizga. Endi bizning oilamiz ziyolilar oilasi. Hammamiz ham o'qituvchimiz. Mana meni akam o'qituvchi bo'lib ish boshlagan. Men unga ergashdim. Undan keyin mana biz o'qituvchi bo'ldik. O'qituvchidan topdik mana umr yo'ldoshimizni ham. Mana farzandlarimiz ham hammasi o'qituvchi bo'lib ziyolilar oilasi bo'ldik. Mana bundan faxrlanamiz. O'qituvchilik kasbi eng ulug' kasb deb e'zozlaymiz. Chunki men bitta narsani aytamanda o'qituvchilikda. Mana shu meni 66-yil ish boshlaganman. Yaqin mana 50 yildan oshdi. Yarim asrdan oshdi. Lekin meni o'quvchilarim doim xabardor. Doim haligi qulluq qiladi, ta'zim qiladi. Men bundan naqadar xursandman, naqadar faxrlanaman o'qituvchi bo'lganimdan. O'qituvchilik shunaqa sharafli kasb ekanki, bitta mana maktab tarixida ham o'qituvchi haqida juda ko'p fikrlarni bildirdim. O'qituvchining mas'uliyati ham hozirgi davrda ayniqsa mas'uliyat o'qituvchiga juda kuchli. Albatta. Chunki o'qituvchi eng ulug' zot. Bitta Navoiyni bitta misolni ham keltirib ketdim o'sha kitobda. Alisher Navoiy bilan endi Husayn Bayqaro safarga chiqibdi. Safarga chiqqanda endi buni eshitgandirsizlar, shunaqa ham kitobga yozib qo'ydim buni. Safarga chiqqanda Alisher Navoiy otidan tushib bitta kichkina bola o'ynab o'tirgan ekan, unga ta'zim qilib, salom berib, halimdan hol-ahvol so'rashibdi. Keyin Husayn Bayqaro bunga ajablanibdi. Siz ulug' bir vazir bo'lsangiz, martabangiz yuqori bo'lsa, uning ustiga katta bir ulug' shoir bo'lsangiz, nimaga shu kichkina bolaga shunchalik ta'zim qilyapsiz, shunchalik ehtirom ko'rsatyapsiz? Degan ekan, bu bola meni ustozimni nevarasi bo'ladi. Ana ustozga hurmat. U faqat ustozi o'ziga emas, nabirasiga da bir nabirasiga da hurmat ehtirom qilyapti. Biz o'qituvchilar shuning uchun faxrlanamiz. Bizning mehnatimiz bugun emas, ertaga emas. 5 yılda, 10 yılda, 15 yılda, belki ondan köprak vakti içinde. Görünür. Keyni görünürdü, keyni bilinirdi. Bana, ben okuduğum, yüzü köp şahitlerim beni, maşide 78'de, 80'de okudum. Şu mahtap bitirgenlerdi, yüzü köpüle okuduğumuz. 80'de yakın, belki ondan aşık. Okuduğum kısmını gelirdi. Biz faxrlanamiz. Qayda bo'lsa, mashinada ketayotgan bo'lsa ham to'xtab salomlashib o'tadi. Albatta. Faxrlanamiz. Endi 66-yil ishlaganda
Adam kısağıdı istedim. Bir de önce şimdi Nemengen oblası bile Ancan oblası bitti o kadar. Narın bile üç kurgan bitti o kadar. Kette benim oğlantı indi. Beni bağlısı bizge yakın bu kalık için bağlısıyla da işledim ben. Girdim, o işte bağlısıdaki 24. Mart'ta çıkardığında hazır gözen sobalar, ben ilk 3 yıl işledim. 66. 69. yılları işledim ben 3 yıl. 3. 4. sınıfta okudum ben. Hak yolu da senge. Örge. Bir harf o'rgatdi. Haylamak bo'lmas sado. Onun haqqin 100 gancha. Ha, bu bitta harf o'rgatgan odamga shunchalik e'tibor. Endi biz mana shogirdlarimiz aytgan yana eng oson bo'lgan. Ha. Mana mana shunda maktabga direktor, bo'lsa bo'lsa rus tilini o'qituvchi. Bizda yuragimiz bizim Osmanday ko'targanlar. Bizim maktabimiz chekka bir qishloqda bo'lgan bilan mo'tabar bo'lgan. Albatta. Nima desangiz, juda ko'p olimlar. Fan kandidatlarini, fan doktorlari chiqdi. Hali balta nimalar? Javobnoma. Ular chiqdi. Endi rayonda Hakimi çıktı. Mirzabayev. Raykom olup işleyken, Raykom da reisi olup işleyken, bana üç korkularında. Şimdi şu mahtede okuyan bunlar. Elbette. Ha, şimdi biz pahalılığına kim pahalılığına? Bizi kişi, hani ki, bir çirke kısılak, hiç kim tensemeydi. Yakından belgesini ettim, bana sunudun kegenden beri. Hani ki üniversiteye kırık. Şu avantgard gazeteden sonra yanmıyla anca terbiyelerdi. Taş ve kıbıdın da nama redaktör. Yani domla sizge bir kurs atmak istedim. Kursatta bir fikir mülahazalarınızda eş sayınız. Kapsalarını doğrulasam. Ondan ki yana iki tuşta malumat gerek. Birincisi, mahtapta deyip pasportta degende. Var. O şart gerek. İkincisi, diagramma gerek. Onu diagrammanı kaynağı alamız. Açısı adaptarı var. Var. Buyruklu adaptarı var. Karlı adaptarı var. Üç arası da bulardı bunlar. Var. Bu sıralarından alıp, böyle korup fikir mülahazanızda etip koyar. Bizim mektabımızı tarıha, hiç kim kıza yok, şimdi biz karıp aldık, biz bilmemiz deyip dolayılarımız da oldu. Hiç kim buna kalkı gel yok. Albatta. Herhalde savalımı veremem. Razı bu sıraları. Hadi de yaşta. Bana okutucu için en katta mükafat ne madde buyuruyorsunuz? Ana talim tizimida xalq ma'rifi a'lochisi, xalq o'qituvchisi degan unvonlar beriladi. Lekin bu unvonni hamma ham olmaydi, har bir o'qituvchi. Lekin aslida o'qituvchi uchun eng katta mukofot nima? Endi mukofot bu birinchi bizni shogirdlar beradi. Bizni hali o'qitgan o'quvchilar beradi. Talanchi domla zo'rida. En ustazı. Ne kadar bilim dağınladı. Ne kadar bizde can... Ben bana... Geçen de hacıla bir de okuçum varıp geldi. Olimpiyadaşı okuçum. Tilerde bir atçı maşgır uyan. Nemede? Nemengen şahri dışlıydı. İnustralı dışlıydı. Kalları var. Bunun için de katta katta vazifeler dışı. Neme hakim... Ulayat hakimiyatı dışlıydı. Kalları var. Nemengen ulayat hakim. Hammasi telefon qilib, xaloqoz so'rab turibdi hozir. Xaloqoz so'rashi uchun mukofot. Bu bizim mukofotimiz. Har qancha unvonlar. Men har bir misollarda aytdim. Bu o'qituvchining kasbi naqadar ulug' kasb. Prezident ham butun menman degan men kitobda yozdim. Menman degan olim ham, menman degan yaratuvchi ham, menman degan ixtirochi ham. Hammasi o'qituvchini qo'ldan chiqadi. Albatta. Mana mana shu kitobga yozdim misollarni. Albatta. Pozonovni bug mashinasini birinchi yaratgan. Afrasiyob qaydan kelib qoldi? Chejirar. Poyezd. Uchar kelamlar ertaqtali. Samolyotlar qaydan kelib qoldi? Uni kim yaratdi? O'quvchi yaratdi. Bilimdan odam yaratdi. Uni kim o'qitdi? O'qituvchi o'qitdi. Biz pahallanma kim pahallanadi?
Ustoz, mana kasb doirasida bugungi kundagi o'qituvchilar uchun, yosh o'qituvchilar uchun qanday tavsiyalar berar edingiz? Mana bu kitobimda yozdim. O'quvchilarga juda katta katta vazifalarda fikrlarimni yozdim. O'quvchilarimga. Endi bizning shogirdlarimizga, yoshlarga. Yoshlarga hozirgi sharoitni qarang. Biz o'qigan paytda juda qiyinchiliklar bo'lgan. Albatta. Qishloq xo'jalik ishlariga jalb qilish, o'qish ikkinchi darajali bo'lgan. Qishloq xo'jalik ishlariga jalb qilib, bizning o'qishimiz yaxshi bo'lmagan. Mana, mana shu 7 yillik maktab bo'lgan. 7 yillik maktab Norinkabada o'qiganmiz, o'rta maktab bo'lgan. Hamma borish majbur emas edi, chunki majburiy ta'lim 7 yillik maktab, 7 majburiy ta'lim bo'lgan. Endi mana shu o'quvchilarimga mana shu fikrlarimni bitib o'qib etsam bo'ladi. Endi hammasini men hozir aytolmayman. Lekin mana shu kitobda yozdim. Hozir bu ustozlarga. Yo'q. O'zingiz ham fikr bildiring mana. Siz ham o'qituvchi bo'lgansiz. Ya, albatta. Ya, zamdirsam bo'lishgan. Mana bugungi kundagi ma'naviyat bo'yicha direktor o'rinbosarlariga va yosh o'qituvchilarga fikrlaringiz. Tavsiyalar. Bugungi kundagi yosh o'qituvchilarga, o'sha ma'naviyat va ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosarlariga juda ham mas'uliyat katta juda ham. Chunki hozirgi o'quvchilarimiz oldingi davrdagi o'quvchilardan emas, nihoyatda bilimdon. O'qituvchidan ham juda katta mahorat, juda katta haligi yo'llar bilan haligi nima qilib bilim olishni talab qiladi o'quvchilar. Shuning uchun o'qituvchilarimizga juda katta haligi mas'uliyat yuklanadiki, o'quvchilar bilan hozirgi o'qituvchilar nihoyatda haligi chiroyli muomalada bo'lish, ota-onalar bilan yaxshi muomalada bo'lish, o'zini o'rtog'idek, o'zini farzandidek ko'rib maktabda. Shunaqa haligi yosh hali avlodga shunaqa haligi mehribonchilik bilan dars o'tishga sharoitlar bor hozir maktablarda. Juda katta sharoitlar bor. Lekin mana shu sharoitlardan to'g'ri foydalana bilgan ustozlar mana hozir ham juda yutib chiqyapti. O'quvchilari olimpiada g'oliblari bo'lyapti. Mana universitetlarga to'g'ridan-to'g'ri kirib ketyapti. Ana shu bilimdon haligi o'zini fidoyi kasb o'qituvchilari bor-da. O'shaning uchun hozir nihoyatda maktabda o'qituvchilarga ham juda katta mas'uliyat yuklangan. Mana prezidentimiz o'zi ham aytayaptilar-ku, o'qituvchilar nihoyatda haligi bilimdon, haligi chuqur serqirra bilimlar. Bundan juda katta foydalanish kerak. Hozirgi zamonda qarang, nimalarini. Hamma narsa haligi nimada kelyapti, mana hali telefonlarda ham, haligi ko'rgazmalar, boshqalar hammasi nima bo'lib ketdi? Haligi internetdan boshqadan topa olmagan narsangizni o'zi yo'q. Shunday qilasiz, Alisher Navoiyning hayotimi, boshqasimi hammasi ko'rinadi. Internetda bor. Biz endi yana bitta narsa, men hali gapimda tugatganim yo'q, o'ta gap ular chiqib ketib qoldi. Endi o'qituvchilar yizmaro bo'ladi. Endi men qo'shimcha qilaman, chunki bundan kattaman. Albatta. Ha. Norinkaba 5 kilometrcha keladi. Har kuni soat 5 ta 6 da turib, birinchi o'rinda men yetib borardim. Hali kech qolmasdan. Haliga ertalab bunaqa suyet yo'q. Ha. Choyda abdestini qaynatamiz, kiyinamiz, birlarda mashina yo'q. Bizi qisqasi ham shopir chiqsaydi deganman, orzu qilaman. Piyada ketamiz sog'malab, dalamizda yurib, tezroq yetib olamiz. Mana qiyinchiliklar. Soat 3 da yana bu yoqqa qaytamiz, o'qish tugatib. Uni ustiga dalalar gap ketib qoladi, haligi bozor terishga, qatqaloq ko'chirishga. O'za nadi yaganasiga. Hozirda o'qiyman degan yashar. Hozirga o'qiyman degan davr endi keldi. Albatta. Endi bilasiz, siz ham o'qituvchiman deyapsiz. Mana bu yo'l menga guvoh.
saat ikki bo'lib ketamiz, uch bo'lib ketamiz, tong otib ketamiz, ko'rgazmani ertaga nimani o'taman? Mana Abdulhamid Mamajon birga ishlaganmiz. Biladi. Ko'rgazma qiladi. Necha bo'ladi? Bir kuni haliga nima savushdi. Turg'un Abdulla. Alisher. Qandaydir menga o'rin pas berib qo'yibdi. Yuring dedim. Bütün ko'rgazmalarimni ko'rsatdim. To'lib ketdi uy. Keyin menga hali o'rin bergan o'qituvchilar. O'rin berganda 27-chi o'rin bo'lib qoldi. Xolisan Haydar mana yig'agan. Nimaga domla men o'quvchim? Nimaga domla sizni bunaqa o'ringa qo'yib qo'yibdi? Men shogirdingizman, meni yuqoriga qo'yib qo'yibdi. Men noroziman dedi. Haydar Bahodir o'quvchim. Keyin mana ko'rgazma to'lib ketdi. Uxlamay chiqib ko'rgazmaqamiz, ertaga dars o'tamiz. Bolaga tushuntirishimiz kerak. Mana bu ko'rgazma bo'lmasa yaxshi tushunmaydi. Mana va texnika vositasiga qiziqqanman. Diafilm, kinofilm, kadaskop, kino hammasiga qiziqqanman. Qiziqib texnika vositalariga asosan dars o'tilgan. Rayonda ham qani to'p beringchi. Mindan ortiq ko'rgazma qurollarini chiqib tashladim. Xona to'lib ketgan. Keyin endi aytmoqchimanki, hozir internetga kirsangiz Navoiy kerakmi? Navoiy haqida hamma ma'lumot bor. Ko'rgazma qurol bormi? Mana kompyuterlar chiqdi. Ko'rgazmani bir tasha topasiz. Biz izlaganmiz. Kitoblarni izlab, noring topa olmadmi? Rayonda kutubxonasi varmi? Izda yurib, bitta ma'lumotni ertaga bitta bola savol berib qolsa, men zolib qolmayman. Shunga men javob topishim kerak. Xo'p, Navoiyni o'tdingiz. Xo'p, misol uchun. Navoiyni masalan hech kim hali e'tibor bermagan qirrasi bor. O'shandan savol berib qolsa nima bo'ladi? Buni uchun faqat kitobdan foydalanmaysiz. Haliga qo'shimcha materiallar kerak. Oliy ta'limda kitoblari kerak. Ma'lumot keng bo'lishi kerak. Xo'p, sizdan bizdan bilimdan olim bolalar ham chiqishi mumkin-ku? Albatta, o'quvchilar bilimdan ham bo'lishadi, juda ko'p. Albatta. Endi mana shu kitobda juda ko'p ma'lumotlarni kiritdim. Sizga hali maqsadlaringizni biz gapirishimiz kerak-da, bema'ni gaplarni tushunmiz aytmay. Biz juda katta loyiha boshlatdilar va juda katta ish boshlaganlar. Sizni niyatingizga, ma'lumiy yo'nalishingizga qarab javob berishimiz kerak. Savollarni berdingiz-u, juda ko'p gapirdingiz. Yo'q, sizlarning fikrlaring biz uchun har doim qadrli va mana shu loyihamizni unib o'tishi uchun ham o'zlaringiz fikrlaringizni bildirsalaring. Nimalar qilsak yana yaxshiroq bo'ladi bu loyihamiz. Hozirgi zamonda sharoit zo'r. Hamma imkoniyatlar bor. Hamma imkoniyatlar ishga solish kerak. Bitta maqsad qildingizmi? Maqsad uchun intilish kerak. Iloji boricha intilish kerak. Maqsadni amalga oshirish kerak. Men nima niyat qilgan bo'lsam, shu niyatimga yetmagunimcha tinib tinchimayman. Men pedim. Yuragimda nima gap, nima bo'lsa, shunga harakat qilaman. Amalga oshadi, Xudoga minnatdorchilik. Albatta. Endi siz ham juda katta ish qilasiz. Astaydil olasiz-da. Nafasat ham sizni boshlagan ishingiz menga ma'qul keldi. Juda yaxshi. Yonimizga kiramiz qachon bo'lsa. Ishingizga omad bersin. Niyatlaringizga yeting. Ishingizda rivojlanishi bo'lsin. Biz ana shu sizni qilgan ishlaringiz bilan biz ham xursand bo'lib yuraylik. Nima yordam kerak bo'lsa, endi so'z degan maqsadi. Gaplari zo'r bo'pti. Vaqti rasa emas. Voy, o'sha vaqtdan siz shunaqa deb juda ketdilar hamma. Bularni qo'llab-quvvatlagani menga kuch bo'ladi, sizlarning duolaringiz kuch bo'ladi. Domlar rad qilmaganingiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat sizga. Azizlar, mana bir
ko'rsatuvimiz yana o'z nihoyasiga yetdi. Ajoyib ustozlarimizning uylarida bo'ldik. Keyingi ustozlarning uylarida ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' salomat bo'linglar.